Amerikadagi eng chong musulmon ommaviy jamiyati bo'lgan Amerika Islom munosabatlari kengashi Amerikani bazo qilgan mehmonxona zanjiri Hilton'ni Sharqi Turkistonda vayron qilingan bir masjidning o'rniga selishni planlagan mehmonxona planini to'xtatishga chaqirdi. Mazkur tashkilotning davlatlik ijroiya direktori Nihat Avad va tadqiqotchi Ismoil Allisun yozma bayonotida Xitoy Uyg'urlarga qaratilgan irqiy qirg'inchilikning bir qismi sifatida Uyg'urlarning madaniyati, tarixi va bo'libmi islom kimligini yo'qotishga urinayotdi dedi. Bayonotda mundaq deyildi. Hilton Sharqi Turkiston rayonining Xotan shahrida to'pa ishtirish mashinasi bilan vayron qilingan masjid o'rnida mehmonxona selish orqali Xitoyning irqiy qirg'inchilik nishonini amalga oshirishiga yordam qilyotdi. Bayonotda Hiltonning Xitoyning Uyg'ur va boshqa musulmon osonliq millatlarga qaratilgan zulm siyosatidan hozirgacha xabardor bo'lishi va bu turni to'xtatishi kerakligi ta'kidlanib mundaq deyildi. Uyg'ur xalqini yo'qotish uchun Xitoy madaniyatini yo'qotish siyosatini yo'lga qo'ydi. Masjid va ibodatxonalar nishon qilinmoqda. Avstraliya strategik siyosat instituti 2017 yildan boshlab rayonda 16 ming masjidning vayron bo'lganligi yoki buzilganligini o'tirg'a qo'ydi. Amerika hukumatiga qarashliq Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining to'r betida 15 iyun kuni e'lon qilingan uqtirishda aytilishicha, mazkur komitetning komissarlaridan Nuri Turkal 15 iyundan boshlab rasmiy holda muavin raislik vazifasini o'taydi ekan. Uqtirishda aytilishicha, bu qatimqi yangi tangshishda muavin raislikka tayinlangan Nuri Turkalni 2020 yil may oyida Amerika Avam palatasining raisi Nancy Pelosi xonim bevosita komissarlikka tayinlagan ekan. Nuri Turkal xizmatga tushgandan buyon Davr jurnalining dunyodagi eng ta'sirchan 100 shaxs, Boylik jurnalining dunyodagi 50 nafar ulug' rahbar qatorliq tizimliklaridan o'rin olgan. Bu qatam yangidan tayinlangan komitet raisi Neydin Mianzi bu haqda so'z qilib, bundan keyingi xizmatlarda muavin rais Nuri Turkal bilan texnik zich hamkorlashib, diniy e'tiqod erkinligi sohasida texnik ko'p yutuqlarni qo'lga keltirishni umid qilaman degan. Ma'lum bo'lishicha, Nuri Turkalning vazifa o'tash muddati 2022 yil may oyida to'shidi ekan. U hozir qo'shimcha Uyg'ur kishilik huquq qurilishi tashkiloti hay'atlar komitetining raisligini ustiga ilib kelmoqda ekan. Amerika bilan Albaniya yangi kelishim imzolab Xitoyning 5G uskunalarini ishlatmaslikda birlikka kelgan. Xabar qilinishicha, Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken 13 iyun bir yo'lda Shimoliy Atlantik ahdi tashkiloti boshliqlar yig'iniga qatnashishga tayyorlik qilayotgan Albaniya bosh ministri Edi Rama bilan ko'rishib, ikki hukumatga vakolatan 4 va 5G to'ri haqidagi yangi bir kelishimga imzo qo'ygan. Antony Blinken imzo qo'yish marosimida muxbirlarga ikki taraf bu kelishimga imzo qo'yib, ishonchlik telegraf uskunalari bilan ta'minlovchilarning mahsulotlarini ishlatib, boshqa davlatlarga yaxshi ulgu tikildi deganlarni bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, bultur Amerika tashqi ishlar ministri sobiq ministr Mike Pompeoning boshchiligida yer shari xarakterlik Pokis tor tashabbusini e'lon qilib, Amerikaning telegraf shirkatlari, app retallari, app bozori, bulut mulozimati va suv osti kabeli qatorliq 5 cho'ng sohani butunlay tozalash planini o'tirib qo'yib, boshqa davlatlarni ishonchsiz deb qaralgan Xitoyning mulozimat uskunalari va texnikalik mahsulotlarini tozalash planiga ergishishga chaqirgan. Angliya, Chex, Polsha, Shvetsiya, Estoniya, Ruminiya, Daniya va Latviya qatorliq 10 davlat Amerikaning tashabbusiga ergashganligini e'lon qilgan. Germaniya bosh ministri Angela Merkel faqat Beijing ishchi xizmatchilarining huquqida ilgirlash bo'lgandala, Yevropa ittifoqi Xitoy bilan bo'lgan mablag' selish kelishimini tasdiqlaydi dedi. Merkel, bizning maqsadimiz Xitoyning emgak huquqining ko'rinarlik ilgirilishini ko'rish, jumladan bizning maqsadimiz Sharqi Turkistondagi majburiy emgakchilarning huquqining yaxshilanishini ko'rish dedi. Merkel bu kelishimning asosli qo'llovchilaridan biri bo'lib, bu kelishim o'tgan yili Germaniya Yevropa kengashining raisligi mezgilida imzolangan. Kelishimda Beijing xalqaro emgak tashkilotining emgakchilarni qo'g'daydigan va majburiy emgak qilishni cheklaydigan bir qancha qoidasini ma'qullash uchun to'xtamay tirishishga va'da bergan. Xitoy doiralari millionlagan Uyg'ur va boshqa musulmon osonliqlarni odil sotlamay tutib turish va ularni arzon emgak kuchi manbasi sifatida ishiltish bilan ayblanmoqda.
Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan Amerika prezidenti Joe Biden e'lon qilgan birlashma bayonotida yadro urushida g'alaba qilguvchilarning bo'lmaydiganligini bayon qilib, ularning bundaq urushni hargiz boshlamaslikqa va'da berganligini qayta ta'kidladi. Kreml sari Putin bilan Bidenning Janvada o'tkazilgan uchrashuvidan keyin ma'qullangan birlashma bayonotini e'lon qildi. Bayonotda Rossiya bilan Amerikaning jiddiy vaziyatda strategik sohalarda oldin paraz qilishga kafolatlik qilish, qurolliq to'qinish va yadro urushi xavfini azaytishdek o'rtaq nishonga qarab ilgarilaydiganligi ko'rsatildi.